Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, YouTube ishqibozlari, Instagram ishqibozlari. Saloma Reska российский jodida Makka poya chiqarib ko'rsatib o'tilyapti 220 tokda. Apparatimizda o'zi universal, полуquruq, любой hashagida chiqarib beraveradi. Poxol deysizmi, payyami, pressmi, Xudo xohlasa, любой ini gazini beraveradi. 220 tokda ishlayapti mana. Ikkita pichoqda razmeri mana shunchalik kesyapti mana. Bitta pichoqda olib qo'ysa, mana shuni ikkita uzunligichalik kesadi. Adresimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kerak bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar. Andijondan bitta tog'amiz buni remontga olib kelgandilar. Xudo xohlasa, tuzatib berdik mana. Yoqaverdimi axir bo'yba kesishi? Yoqdi. Hop, mana shu holat. Remontga kelganida remontini qilib, pichoq-michoq, полный hamma joyiga qarab berdik mana. Hop. Qanaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Запчасть lari kerak desalaring, запчасть lari ham bor, sotuvga ham bor. Kanalga obuna bo'lib, o'z izohlaringni kommentariyada qoldirasizlar.